Minasan assalomu alaykum. Yapon tilini qattiq yodlayapsizlar. Sezyapman. Xudo xohlasa, o'zim kutib olish nasib qilsin, Yaponiyaga kelsalaring, aeroportda ismlaringni yozib olib kutib olish nasib qilsin menga. Qani, yapon so'zlarini bugun ham yodlaymiz, Xudo xohlasa. Kettu, kaidan, zina, shio, tuz, shima, orol, shashin, fotosurat, suji, raqam, seseki, natija, sekai, dunyo, sora, osmon, soji, tozalash, kazoku, oila, sofu, bobo, sobo, buvi, haha, ona, ane, opcha, ototoy, uka. Minasan, bir-ikki marta qaytarib olsalaring, Xudo xohlasa, bittada kallalaringga kiradi. Gambatte!